Assalomu alaykum. Sizlar bilan men Elorbek Tojboyevman. Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasiga kelib tushgan murojaatlardan biri. Ya'ni u murojaatlarda Farg'ona shahridagi jinoyat qidiruv bo'limi sobiq xodimiga nisbatan uyushtirilgan zakaznoy deyiladi. Bo'lib o'tgan holat va unga nisbatan qo'yilayotgan asossiz ayblovlardan biri sarqit tizimdan qolgan. Ya'ni aynan ilgarilari bo'lar edi, soxta guvohlar, guvohlarning yasash yo'llari bilan odamlarni, begunoh odamlarni qamab, begunoh odamlarni ishdan yetish holatlaridan birini havola qilaman. Ya'ni ilgarilari sudlarda soxta guvohlar ko'rsatmalari bilan ko'pchilikda oilasi jo'g'onamak bo'lib ketgan, buzilib ketgan va ishlardan bo'shab qamalib ketgan. Ya'ni aynan o'sha yasalgan soxta guvohning ko'rsatmasini tirini sizlarga havola qilamiz. Antikorrupsiya ommaviy axborot vositasi vakillari aynan sobiq ichki ishlar xodimining masalasi yuzasidan o'ziga belgilangan tartibda jurnalistik surishtiruvni boshladi. Soxta ichki ishlarning yoki prokuratura organlarining soxta guvoh yasab fuqarolarni taqdirini hal qilishlardan birini ko'rsatib beraman. Bunday holat juda ko'p bo'lib o'tgan. Biz surishtiruv jarayonlarida ko'p narsani aniqladik. Marhamat, kuzatib boring. Bu ish bo'yicha mart oyida xabar topdim. Qaysi ish bo'yicha? Aynan. Shu Mamasoliyev familiyalari Qahramon aka ishi bo'yicha. Ya'ni sobiq ichki ishlar xodimlarini holati ishi yuzasidan qaysi oyda xabar topyapsiz? Mart oyini oxirlarida. Sizga kim xabar beryapti? Bundan oldin fevralda ukam aytganida Qahramon akani opa biz aralashtirib qo'yishibdi. Siz ham bor ekansiz, bitta akam bor edi, operda ishlaydigan Qahramon akam. Shuning orqasidan siz aralashtirishibdi. Haligi Saidahror orqasidan o'rtada qanaqadir tema ketib, Qahramon akani ishdan yechib qo'yishibdi dedi. Fevral oyi edi. Nima sababdan yechilganligidan xabaringiz bormi? Yo'q, men tushunmayman bu sohani. Tinchlikmi, nimaga aytsam? Shu o'tgan yil o'sha bitta bola men bezovta qilaverganiga men ukamga aytib bergandim. Sanjar o'zing gaplashib bo'lgan. Endi odamlargacha yetib bormasin, nima to'g'ri bo'ladi bo'lsa, o'zlari gaplashib olishgani. Ukam endi shu yordamchi bo'lib, haliki inspektorga yordamchi bo'lib ish kirganida. Kegan ha bo'pti, men bunaqa darajada deb o'ylaman, tushunmayman, aqlim yetmaydi bu sohaga. E'tibor bermadim. Keyin martda 23-chi ro'zani birinchi kuni edi. Men ishga chiqib ketdim, ayam telefon qildilar. 9:30 larda sizda 300 kovilar so'rab kelibdi qizim deb. Voy tinchlikmikan desam, sudga borishdan, tergovga borishdan bosh tortyapti degan, tergovga povestka kelsa bormayapsiz ekan, ayam davlengalari oshib ketibdi. Keyin 300 koviga bering telefon dedim. 300 kovi bilan gaplashsam, opa shunaqa. Siz eski yashash manzilingizga jo'natilayotgan bo'lgan povestka, siz batta yashayotganingizni hech kim bilmaganligi uchun 1-2 oydan beri axtarishyapti ekan sizni deyishdi. Menimcha oilaviy munosabatlarimiz yaxshi bo'lmagani uchun ayamlarkida yashayotgandim. Keyin bordim, 300 kovoy olib kirdi prokuraturaga, kirishim kerak ekan. Kirdik. Sizga chaqiruv qog'oz jo'natishganmi? Jo'natishgan ekanmish. O'sha mani propiskam yo'q. Yashash manzilingiz bo'yicha jo'natishgan-da, lekin kelmadi. Ha, yashash manzilimda, chunki men hozir turmayapman, ayamlarkidamanda, 1-2 yil bo'lib qoldi. Shunaqa kelgan. Prokuraturaga kirdik, shu 18-chi bo'limda 3-4 etajda bitta kabinetga kirdi, o'zini tanishtirdi, tergovchiman deb sundim degan bo'lib ekan. Nima masala? Ya'ni qayerdagi prokuraturaga? Farg'ona shaharmi yoki viloyat? Farg'ona viloyat prokuraturasiga? Da. Kimni o'zini tanishtirdi? Shu jinoyat tergov, o'ta og'ir jinoyatlar tergov qilish nimasida tergovchiman dedi. Men tinchlikmikan dedim. Ismi nima ekan? Mo'minov Husniddin. Men endi to'g'risi bu sohaga hech tushunmayman, hech eshitmaganman, bunaqa joylarga kirmaganman. Tinchlikmikan deb, to'g'risi haligi
sovuq gaplarda o'qib ketdim. O'ta og'ir jinoyatlarni deganiga men qanaqa jinoyat ekan deb o'yladim. Keyin Zela bilan tanishtiraman dedi. Tanishtirdimi? Tanishtirib Toshmatov Saidahror bilan qattan tanishsiz dedi savollarda. Shu o'tgan yili men bezovta qilaverganim telefon qilib men endi Facebookda bizi nimamiz bor, kichkina guruhchamiz bor, Oltin Vodiy degan. Shu guruh orqali ko'pchilik meni taniydi, nomerlarim yozilib turadi chunki bayramlar, banketlar o'tkazamiz. Asosiy nomer meniki yoziladi. U nomerim o'zimning shaxsiy nomerim, biz faqat korporativlar uchun ish masalasida qilingan nomerim. U nomerda bayramlar qilinganda yoqishim mumkin, yoki bo'lmasam boshqa bir paytlarda kerak bo'lib qolgan, необходимый paytlar yoqaman xolos. O'zimning shaxsiy nomerim boshqa. Shu Saidahrorga shu nomerimni berganman, shu orqali gaplashganmiz. Avvaliga shu internetda opa, uka, qalay siz yaxshimisiz? Mendan kichkina bola edi. Keyin sizni yoqtirib qoldim deyishga o'tdilar. Biz endi ujun qilib o'tirdik qizlar, bolalar o'zimiz shu guruhda. Kim aytyapti shu gapni? Saidahror Toshmat. Men yo'q, dedim to'g'ri kelmaydi. Bu noto'g'ri gap. Men hali turmush o'rtog'im bilan zakovni ham ajrashmaganman. Menga dedim yomon gaplarni ham aytmaganlar hali. To'g'ri yashamayman-u, lekin xo'jayinim Rossiyada shunaqa-shunaqa hali hal bo'lgani yo'q shtiman. Deb cho'rniga tiqib qo'ysam, o'rtoqlarimdan oqtarishni boshlagan, topib beringlar o'rtog'ingizni deb. Men o'rtoqlarim buni isbotlab ham berishadi. Cho'rnalab tishigandan keyin begona nomerlarni telefon qildi. Qaysi nomerdan qilsa bloklardim. Keyin oxiri domimga ketdi. Domimga kelib, bitta begona nomerdan qildi, tushdim. Shu hozir gapim bor sizda, agar hozir tushmasangiz men uyga chiqaman dedi. Men o'zim bolalarim bilan qo'rqdim, tushdim shom paytlari edi, qorong'i tushmagan. Tushib gaplashib tursam, ukam telefon o'qib qolgan shu payt qizimga telefonim tashab tushib ketgandi. Qizim aytgan, "Menda shu pastay ham tushib ketdi" degan. Ukam kelgan mana domimga endi doim kelar edi ukam. Ko'rgan bizi. Bu kim degan, uni oldim, ukamga aytgandi, meni bezovta qilyapti shu bola deb. Ukam gaplashib oldi o'zlari, bitta o'rtog'i bilan kelgan ekan, o'zlari gaplashib olishdi, hech qanaqa urush janjal bo'lmadi, 5 minut, 10 minut gaplashdi xolos. Ketdi u, shu bilan ukam ham kirdi, opa bo'lsan boshqa bezovta qilmaydi dedi. Destitutsiya meni bezovta qilmadi boshqa, hech nima qilmadim, o'tgan yili may, iyun oylari edi. И получилось так, bu yil mana shu fevralda shu ukamdan eshitdim. U ham konkretni nima bo'lganini aytmadi. Keyin prokuraturadagilar aytdi, shu Toshmatov Saidahror ariza yozibdi shu organda ishlaydigan bitta bolani. Как бы u bola bilan men ham yurgan ekanmishman. Saidahror bilan ham yurgan ekanmishman. Juda ham strashni gaplar yozganibdi. Keyin men hamma gapini atritsiyatsiya qildim. Distitsiyatsiya atritsiyatsiya qiladigan gaplarda mashinasini tonirovka qilib berganman deb yozibdi. Hozir ham qo'yib berishim mumkin mashinamni kim tonirovka qilgan, nechinchi chisloda. Ukam ustaxonaga olib borib, tonirovkani qo'ydirgan joyda menga video tashlagan. Buni prokurorga ham ko'rsatdim, tergovchiga ham. Ishonmayapti meni gapimga. Meni uyimga как бы kirib men bilan yashab yurgan ekanmish. Bo'pti, uyim qanaqa? Hop, 3-etajligini hamma biladi surishtirgan bo'lsa. Ichi qanaqa, obstanovkasi qanaqa? Zalim qatta, spalniyim qatta aytib bersin, hech o'shlardim deb bitta aytinglar, ishonarli gap aytsin. Sam aytmayapti, ishni meni bilmayapti. Prokurorga aytdim, ko'ryapsiz, har bitta gapini men sizga isbot qilib beryapman. Men bunaqa ayol emasman. Meni dedim, tuhmat qilyapti. Sam biz arizachining gapiga ishonamiz. Demak, turli xil yolg'on, bo'xton so'zlar bilan sizni shaningizni yerga uryapti-da, qoralamoqchi bo'lyapti. Tushunishim bo'yicha, xo'p. Keyin xuddi shu gaplarni materiyalchiga aytdim. Men dedim, to'g'ri kelmaydi menga bu gaplar. Hozir men buni ustidan yo sizga o'zingizga qayta ariza qilib bersam bo'ladimi? 100% noto'g'ri mana isbot qilib beryapman, ketsam. Tergovchi bilinib turibdi-da, bir taraflama ko'ryapti ishni. Nima? Bizga bermaysiz arizani, 102 qilasiz. Skorey всего uchastkoviyga chiqadi ishingiz, uchastkoviy izrishat qiladi-da. Men sizga garantiya berishim mumkin, что siz o'zingiz sharmanda bo'lganingiz qoladi, buni ustidan ariza bersangiz dedi. Nimaga shu asoslanib bunaqa deyapsiz? Bu menga tuhmat qilyapti-ku dedim. Nima men sizga buni ustidan ariza qoldira olmayman desam, chunki bu biz arizachimizda, biz bunga ishonamizda deyap. Jabrlanuvchi bu dedi. Bo'pti dedim, yuzlashtirdi. Как положено, hamma savollarni berdi, men isbot qilib berdim, uni gaplari yolg'onligini, 4 ta bola bilan keldi ukasi deganda 2 ta bola bilan kelganini isbotlab
mashinamni tonirovka qilib bermaganini isbotlab, uyimi qanaqaligini, jicha opisaniya bo'lsa ham bermaganini isbotlab, yolg'onchiligini isbotlab qo'ysam ham inovatga olishmadi. Hech qanday chora ko'rishmadi. Yo'q. Asoslab bersiz. U uni tarafini olishyapti. Men o'zlari Toshmatov Saidahror. Toshmatov Saidahrorni unga yon bosishyapti. Ya'ni bu Toshmatov Saidahror aynan shu sobiq IIB xodimini masalasida mana shu jabrlanuvchi bo'lib o'tgan. Ha, shunaqa bo'lgan ekan. Endi men bilishimcha urgan deb yozib bergan. Aqidan xabar. Kim urgan deb yozib bergan? Toshmatov Saidahrorni shu ichki ishlardagi aka urgan ekan deb yozilganda endi o'sha yerda. Siz ichki ishlar xodimini taniysizmi? Toshmatov Saidahror haqiqatan o'sha Toshmatov Saidahrorga tan jarohati yetkazgan, o'zini aytishi bo'yicha tan jarohati yetkazgan ichki ishlar xodimini taniysizmi? Mana shu ishni orqasidan tanidim. Mana shu ishni orqasidan ko'rdingiz? Hozir taniyman, lekin bu ish bo'lmaguncha men odamni tanimasdim. Tanimasdingiz-a? Oldi berdi, hola tanish bilishchilik joylaring yo'q. Yo'q. Xolis o'zingiz. Mana hammam birinchi ko'rsatmalarimda yozib chiqib berganman, hammasini yozganman. Savollarim shulardan iborat bo'ladiki, ya'ni menda sizni ichki ishlar o'sha Farg'ona shahar ichki ishlari kurator, ya'ni ichki ishlar inspeksiyasi shaxsiy xavfsizlik xodimi bilan bo'lgan suhbat jarayoningiz mavjudda? Zapisim bor. Bor. Juda ko'p zapislarim bor mana. Hammasi bilan gaplashgan. Ya'ni u ichki ishlar shaxsiy xavfsizligi xodimi bilan birgalikda suhbatlaring jarayonida men bitta narsaga guvoh bo'layapmanki, ya'ni borib yozib berasan deb sizni majburlayapti. Aynan qanaqa ko'rsatmani berasan deb majburlagansiz? Qahramonni tanishim. Alo. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bobur aka, yaxshimisiz? Tuzimisiz? Rahmat. Men Sanjarda opalarim Sevaraxon va Sanjardan nomeringizni oldim. Nima? Uzr bezta qildimmi? Yo'q, yo'q. Nima? Hali hozir men kelib o'yladim-da, men prokuraturaga umuman boshqa narsani yozganman-da, boshqa o'zim nimami? Hozirgi yozganim ertaga prokuratura ketadigan bo'lsa, ikki xil ko'rsatma bergan bo'lib, o'zimga qarshi ish ochib yuborasizlar. Yo'q, hech narsa bilmaysiz. O'zingiz qarasiz. Yo, o'shnaqa deyapsiz-ku, Sanjarda yo'q. Qarang, Sanjarda, men Sanjarda zashchat qilish uchun hatto yolg'on gapirib, sizga hozir oxirida yolg'on gapirib yozib berdim-da. Qaysi bilan yolg'on gapirdingiz? Qahramon bilan tanishligimi Sanjar, men uni tanimayman deganman, tanimayman-ku. Yo'q, Qahramonni siz taniysiz-ku? Men tanimayman Qahramonni. Tanimagan bo'lsangiz, uncha kim bilan gaplashgan? Qahramon. Men bilmayman Sanjar gaplashgan uni. Sanjar gaplashmaydi, uni yarim kecha Sanjar so'raydi. Voy, san yo, endi qarang-da, bu ishga nima aloqasi bor? Bobur aka, u nechida gaplashgan u bilan, kim gaplashgan? Men qarang. Xo'p. Eshitingda, men xohlasang tushuntirib chiqaraman, umuman qo'shmayman. Menga umuman uning nimasi yo'q. Oshini qo'shmang, jon Bobur aka. Yo'q. Prosta ertaga bu Sanjar nakazani jazolsa, nimaga Sanjar nima bo'ladi? Ana u pasherin kvartallarini uni rag'batlantirish. Sanjar javobgar bo'ladimi shuni orqasidan? Javobgar emas. Nakazaniya endi javobgar bo'lmasa ekani, nakazaniya bo'lar ekani, menga hali 200 ishdan ketib qolishi mumkin. Mana misol, oddiy misol, nakazaniya bugun pasrayin tushdi. 1 200 1 300 yonizda o'zi aytdi, pul tushdi deganday. O'sha pasrayin pullar, ana shunaqa pullar tushmaydi, takiyunga. Ha, mayli pul tushmasa tushmay qo'yaversin. Yo'q, pul tushmasa tushmay qo'yaversin. Mani unaqa yolg'on naqa qilib. Men prokuraturada umuman boshqa narsani yozib berganman, jon Bobur aka. Mani pokazaniyamni qo'shmay turing, xohlasangiz ertaga borib men boshqatdan tanimayman qahramonni deb yozib kelib bering. Yo, uni menga umuman yozmasangiz, menga farqi yo'q. O'sha keling, bo'lmasam vichirpnitsi bo'lmasam qahramon aka. Voy, nimani qahramon akani tanigan? A? Sanjarga biroz ayting, bo'ldi, men suhbatim qatarga oldim deb ayting. Sanjarga hozir men telefon qildim Bobur aka. Shuni aytib, menga Bobur akaning nomerini bersam, opa menga muammo bo'ladi keyin dedi. Agar seni javobgar qilib yuborsa, dedim, men Bobur akadan so'rayman dedim. Javobgar qilib yuborsa, gap yo'q, nima desang yozib beraman dedim. Siz aytdingiz, javobgar bo'lmaydi, shunchaki nakazaniya bo'ladi deganingiz uchun sizning gapingizga ishonib, da, sizning gapingizga mana nima qilib Bobur aka, men juda qiyin holatdamanda hozir, odamgarchilik, insoniylik tarafdaman, juda qiyin vaziyatdaman. O'shaning uchun shu bilaman, prokuratura o'shanga nima qilmayapti. O'shaning uchun umuman meni pokazaniyamni, bugungi pokazaniyamni bermanglar. Yo'qda jinoyat ishidagi holat bo'yicha bu-ku, siz
tanış tanımaklığın uyu nema prosta janjal boshlanishi nimasi shu bo'l o'zlarni umuman aloqalari yo'q ishga. O'shaning uchun ham aloqam yo'qligi uchun ham jon Bobur aka iltimos. Bo'ldi bo'ldi nimamiz yo'q. Men prokuraturaga ha prokuraturaga o'tgan safar kirganman Bobur aka. O'tgan safar kirib Husniddin men 3 soat tergov qilib 1 soat men tanimayman degan joyimga stolga taq etib urib meni qo'qitib yig'latib meni hamma nimalarimni noto'g'ri qahramonni taniyman deysiz. Taniyman desiz, ukingiz ham siz ham nimadan ishtimadan nima qolmaysiz qahramonni yarashtiruv qilib ishni yoforamiz dedi menga. O'shaning uchun bo'pti taniyman deyman deb chiqdim, lekin yozma ko'rsatma bermadim. Yo'q, hech qanaqa nimasi yo'q menga. O'lib ketsin, u qahramon javobgar bo'ladimi, Said Ahrori javobgar bo'ladimi, biri o'lib biri qolmaydimi? Men hozir prokuraturaga prokuraturaga kirib zapis qilib chiqqanlarimda hamma diktofon olib kirib diktofon bergan edi menga Sanjar. Opa, sizni nima noto'g'ri nima bilan chaqirishyapti yana deb. Chunki bir marta men chaqirishganda hamma yoqqa yozib qo'l qo'yib chiqqan edim. Yaxshi, ikki marta chaqirdim. Ikki marta chaqirdi-da, yana neofitsialni ikkinchi marta chaqirganda g'alati savollar berdi menga, juda ham g'alati savollar berdi. Shaxsiy savollar, ukingiz juvonmay bo'lib ketadi, palon bo'ladi, bittasini orqasidan. Juvon mark bo'ladiki, endi ana shuna ko'rdingizku, ko'rsatdim, taqdimnoma kiritganda jazo beringlar deb. Ha, ana ko'ryapsiz. Ular meni shunaqa yo'l bilan o'qitib, taniyman deysiz. Biz 207 bir balo dedi, men tushunmayman, 106 mi, 100 necha qilib ham yarashtiruv qilib yuboramiz. Hozir 207 da nimasi? Men unaqa narsalar tushunmaymanda. O'shunaqa desangiz, keyin ukingizga ham ishtima bo'lmaydi. Nima bularni yarashtiruv qilib yopti qilib yuboramiz, biz ham qutulamiz shu deladan deyishdi. Men chakkana atta o'tirib, meni chakkana qo'qitishmadi. Yo'q, sizlarni ko'rsatgan bilan uni yarashtiruv qilolmaydi. O'sh meni shunaqa deb qo'qitishdi-da. Keyin sizlarga bunaqa xat beribdi hozir. Da, hozir men iftorni qilib, o'zim iftoram suv o'tdi xolos, Sanjarga telefon qildim, uka dedim. Hozir men shunaqa deb atta 3 varaq listga qo'l qo'yib chiqqanman. Hozir batta qahramonni taniyman deb yozib berdilaring. Ha, men tanimagan bo'lamam, qanaqa qilib yozib beraman hozir? Mayli, ukam ishdan ketmasin deb yozib berishi mumkin, lekin dedim, sen javobgar bo'lmaysan, uka bu delada desam, opa, men qo'rqyapman. Men Sanjo uchun to'g'risi men ham qo'rqdim-da, Bobur aka. Kim bo'lmasa Bobur akaning nomerini ber. Agar gap yo'q, javobgarlikka tortiladi desa, men nima desalar yozib beraman deyman. Yo'q, shunchaki jazo qo'llanilishi mumkin, o'sha nimada naqa tushishi mumkin. Ha, pul o'lib ketsa o'sha tushadigan pullarni Sanjarga men beraman Bobur aka. Bugungi yozganimni yo'q qilib yuboring. Bo'ldi, bo'ldi. Iltimos, ishondim sizga. Bo'ldi, men xushmenmiz. Rahmat aka. Sanjar nakazani emasam degan maqsadim. Ha, yo'q, nakazani o'sha pul tushganda Sevaraxon bugun Sanjarga menuncha pul tushish kerak deb tushmadi deyman, ash pulni Sanjarga beraman o'zim. Men muammosiz o'zlarisman. O'sha prosta endi Sanjar ham meni yuzimdan o'talmadi shekillida, opa, menga muammo bo'lmasa bo'ldi deb nomeringizni berdi-yu, ichi baribir ichi g'ash turibdi-da uni ham. Men uni nima bilmaydi, hech kim o'sha nima qiladi deyapti-da. Da, da. Endi kirishib burni ham hozirdan qoravuch ma'lumot bilatganda bu. Da, endi o'shandan qo'rqadi. Da, endi xudo poshsho ekan, balkim yaxshilikkadir. Faqat bugungi yozganim iltimos Bobur aka, yoki yirtib yo'qotib yuboring, yoki men xohlasangiz hozir siz hozir bor boshqatdan ko'rsatma yozib kelib beraman. Nima deb yozmoqchisiz? Tanimayman qahramonni deb yozaman shu. Biri o'lib biri qolmaydimi, o'lib ketsin. Men bilan ukamni tegishmasin deb yozib kelaman. Lampi. Oq qog'oz ekan. Bo'lmadi ati. Oq qog'oz? Oq list topaman, bor. Oq list qilib, tepasi farg'ona viloyatiga boshlab, polkovnikning jarayonida. Yozilasizmi o'zi? Yo'q, nimada? Menga birorta ilovami Telegramdan tashlab berolmaysizmi? O'shunaqa yozuvlarini. Bu narsani tashlamaymanda. Bo'lmasam hozir men oq list topib sizga telefon qilib yuborgan qizlarimni nima shkafida edi borib. Xo'p, Bobur aka, xo'p. Qahramonni tanishimi taniyman.
tanışımı ükan bilmesi dedi bir yazı vergen. Bu mesela ükan işten haydalıp getirdi. Ha demek aynen o şey içki işler şahsi hafsızlığı kodumu sizge nispeten basım kıyandım kabul kılıyorsunuz şunu? Basım kıyandım ruhi. Uvudur ha, uvudur. KPP'si de, kodda KPP'si borakken zal opşi. Şu zalda kamerası bor, kodda kameralar bor. Ben yığılagam mı? Ükam turgan tepemde uşu babarak edigen ki turgan. Ben bunu yazmıyım mı? Tuhmat kımıyım mı? O adamda ertege işten haydalıp gitsem bana günahı buladı boynumge. Desem bu mesela ükez işten getirdi. Ükezi hem işke araylaştırıp koyuyorsunuz dedi. De? Şuna kılıp yazı vermezseniz ükez işten boşat var aramızda. Darbır yazmadınız değil mi? Yazdım. Mecburlar yazdırıştı. Yığıladım, rosa yığıladım. Yazmıyım mı? Deyip karab dursam. Ükemem apa yazı vermezseniz bana işten boşat var uşarakken dedi. Ha demek siz basım, tasar ostida yozgansiz. Yo, yozdim. Qahramon akani tanishligimni ukam bilmas deb yozib turib, 1 soat, 2 soat o'tgandan keyin uyga borib, men bu odam deyam oilasi bor, meni ham oilam bor-da, ertaga bu odam taniman desam, bular bir-biri bilan yurgan ekan degan gap chiqadi-da, tuhmatlari bularda rost bo'lib chiqadi. Uyga borib, Bobur akaga telefon qilib, men dedim, arizamni qaytarib olaman dedim. Meni dedim, majburlab yozdirdingiz dedim, suhbatimda bor. Zapisimda. Men o'zim kak palojimni haqiqatda yozib beraman, o'sha arizamni tiqib qo'yilardi. Men sizlarni bosimlayin ostida yozgan nimalaringni dedim, yozdirgan arizalaringni dedim. Men ertaga sudda ham attestatsiya qilaman dedim. Haydasalaring, haydoringlar ukam dedim. Agar roziligingiz bilan aynan o'sha audio zapisni yozishmalaringni mana shu ijtimoiy tarmoqda yoritishimga e'tirozingiz yo'qmi? Vabshe yo'q. Yo'q. O'zingiz xohishingiz bilan. Bemalol. Shu uyga borib, Bobur aka, siz aytgan gaplaringiz bo'yicha yozyapman dedim. Mashnaqa tanimayman. U aytdi-da, bo'lmasam ko'rsatmangizni o'zgartirib, xuddi shunaqa qilib qahramonni tanimayman. Ukam tergovni chalg'itmagan, tergovni chalg'itgan deb ukamga ishonchmoqchi bo'lganda. Как положено, qanaqa bilgan bo'lsam, xuddi shunaqa qilib yozib berdim haqiqatni. O'qib berdim bittama-bitta. Berib yuboring, Sanjardan berib yuboring degan. Sanjardan keyin kechki payt berib yubordim, 8-9 larda o'rtasida edi yozib. Nima qilib berib yubordim, keyin bilsam İkala arizamni ham tiqib qo'yibdi delaga. Ukami ham 6 ta odam, 6 ta xodimiga hayfsan, bas aldaqa ogohlantirishmi nima? Kech qolgani uchun 6 ta odamga ogohlantirish berganda, imina o'sha 6 ta odamdan ichidan bitta ukami arizasini olishgan. İşdan bo'shashganmi? İşdan bo'shashgan. Ukam juda ham o'zi ukam, endi ammam o'g'li bizga ukada qada. O'g'li yo'qligi uchun men doim yonimizda yurgan. Ukamni dadalari ichki ishlarda katta ishda ishlagan ayalari juda ham yaxshi oliy ma'lumotli. Icham bir yomon bir ishdan bo'shashga arziydigan ish qilgan odam bo'ldi. 6 ta o'ziga o'xshagan shu yordamchilarga kechga qolganiga, razvodga kechga qolganiga 5 minut 10 minutdan hayfsan beribdi-da. Bo'sh bu haydading deb arizani yozdi ish. Demak, siz aynan mana shu sobiq IB xodimining holatini uyushtirilganda bilasizmi sizning fikringizcha? Mana masalan siz o'zingiz aytishingiz bo'yicha mana hozir bitta xulosaga kelyapman. Aynan sizni ko'rmagansiz, bilmagan odamingiz ustidan majburlab shunaqa ariza berasan, taniyman, ko'rganman, shunaqa holatlar bo'lgan, majburlagan. Prokuror ham aytgan, tergovchi ham. Prokuratura tergovchisi. Tergovchisi, ha. Kim degan? Mo'minov. Ustidan Mo'minov degan. Chiqib ko'rsatma ko'rsatmangizni o'zgartirasiz, taniyman deysiz, deladan sizni olib tashlaymiz degan. Sudda yarashtiruv qilib beramiz. Biz delada boshqa motiv topolmayapmiz. Bitta nimamiz sizdan nazirdamiz. Qahramonni taniyman deb bersangiz, yarashtiruv qilib yuboramiz-da, yopib yuboramiz, ishni sudga chiqarib yuboramiz. Men tushunmayman-da endi. Voy, yarashtiruv qilib yuborishar ekan, bo'pti taniyman deyman deb chiqib, o'sha qahramon degan odamga telefon qildim, shunaqa deyishyapti, yarashtiruv qilib berar ekan, sizni taniyman deyishim kerak ekan desam, keyin bilsam bu odamga minus bo'lar ekan, men unaqa desam. Men endi tushunmasdan boshda bo'pti dedim-da ularga. Bo'lmasam ukangiz haydalib ketadi, ukangizni delaga tiqib qo'yganmiz. Birinchi prokuratura mana shu gap bilan qo'rqitdi. Prokuror o'sha tergovchisi ukangizni juvonmay qilib yuboramiz deb aytgan odam Mo'minov ustidan bo'ladi. Birinchi og'izdan shu gapni o'sha boladan eshitganman. Demak, sizga ruhiy ta'sir o'tkazgan. Sizni majburlab ko'rsatma olishgan, yo'q narsani men tushunishim bo'yicha hozir yo'q narsani bor qilish uchun oilangiz taraflami sizga bosim o'tkazishgan. Oylam. To'g'ri tushundimmi? To'ppa to'g'ri, ha. Men endi qo'rqib ketdim-da. Men dedim, xo'jayinim bilan bordi keldilar ahvolda, men meni bunoqa joylarga aralashtirmanglar, bunoqa gap-so'z yetib borsa, ertaga ikkita bolam bor, meni xo'jayinim qulog'iga yetib bo'lsa, yaxshi ish bo'lmaydi desam.
Bo'pti, bo'pti deb nozik joyimni shoshdi demani. Oilangizga. Xo'jayinimgacham o'sha paytda xo'jayinim Rossiyada bo'lgan. Rossiyada bo'lgan paytdagi voqealarda xo'jayinim Rossiyadan kelgandan keyin bular chaqirtirishib, xo'jayinimgacha aytishgan bu gaplarni. Xo'jayinim ularni gapiga ishongan. Ishonib oldiga ikkita rasmni qo'yib, haligi pichat qilib chiqargan pelengatsiyasini qo'yib, mana xotiningiz gaplashgan shular bilan deganiga xo'jayinim ishonib, meni yopib berdilar. Shuning orqasida men ajrashib ketdim. Bo'lmagan narsa. Demak, hozir tushunishim bo'yicha hattoki sizning oilangizni buzishgacha borishdi deyapsiz. Kim aynan? Kim Husniddin Mo'minov? Demak, Husniddin Mo'minov viloyat Farg'ona viloyat prokuraturasining tergovchisi. Shuni iltimos qilgan. Da, da. Xo'jayiningizni chaqirtirib shu ahvolga soldi. Xo'jayinim patta nima aloqasi bor? Men bitta guvoh sifatida qatnashdim. Bitta jinoyatchi bo'lmasam. Qo'shnilarimni chaqiribdi, ishxonamni chaqiribdi, o'rtoqlarimni chaqiribdi. Menga telefon qilgan nomerdagi podozritelni ko'ringa hammani chaqirib, oldiga Saidahror, Toshmatov Saidahror bilan o'sha ichki ishlardagi qahramon degan bolani rasmini qo'yib, shular bilan yurgan shu ayol. Guvoh bo'lganmisizlar sizlar debdi. Birinchidan bu isbot qilinmagan hali. Meni ishxonamda obro'sizlantirdi. Meni qo'ni-qo'shnilarim, hammasini zapisi bor menda. Qo'ni-qo'shnilarimni qanaqa qilib chaqirtirgan, nima deb so'roq savol qilgan. Qo'shnim prokuraturaga bormasa ham, prokuraturaga kelib ketdi deb qo'shnimi nomidan ko'rsatmani olib olishgan. Qo'shnimga ichki ishlarda ishlaydigan bola telefon qilib olgan hamma gap. Mana sizga bitta savol tug'iladi-da, bu tabiiy oddiy bitta savol tug'iladi. Rahbariyatlar tomonidan bevosita va bilvosita beriladigan savol. Aynan bo'pti, xo'p, odamlarda ham jamoatchilikdan fikri bo'ladi. Shu qizni oilasini buzishgacha boribdi. Shu prokuratura tergovchisi va ichki ishlar xodimlari shu harakatlarni sodir etibdi. Murojaat qilganmisiz? Aynan. Menda ham shu bitta tabiiy savol tug'ilyapti. Aynan mana sizning oilangiz buzilibdi. Ha, masalan, siz o'sha prokuratura tergovchisini ustidan yoki ichki ishlar tergovchisini ustidan murojaat qilganmisiz? Kimga? Aynan. O'zlarigami? O'zlarining ustidan o'zlariga men murojaat qilaman. Men bularga ishonmayman. Bularda qanaqa qilib o'zlarini xodimlarini o'zlari kasagini yopyapti-ku. Demak, tushunishim bo'yicha sizda ishonch bo'lmaganda, men ishonmayman bularga. Haqiqatan ham siz murojaat qilsangiz-u, o'zini arizasini o'zi ko'radi-da. O'zinikini o'zi ko'radi-da, ko'rib ham chiqdi. Men xodimni chora ko'rmayman-da. Xodimini ustidan yozdim, prezident administratsiyasiga yozdim, gen prokuraturaga yozdim. O'zlariga keldi, o'zlari ko'rishdi. O'sha yerda inspeksiya xodimi Ikrom aka degan odam, familiyasi eslamayman, o'zi ko'rdi. Javob xatini hali ham olganim yo'q. O'rganiga 2 oy bo'lyapti dela berilganiga. 3-aprelda berganman birinchi arizamni. O'zini xodimini ustida hech qanaqa noqonuniy ish ko'rmayapman dedi, 2-3 marta chaqirdi. Ya'ni aynan mana shu ichki ishlar xodimi, o'sha sobiq ichki ishlar xodimi buni hali raspoloženiyega olib turish kerak bo'lgan bo'lganda bu yerda barcha hali buni sud aybdor deb, sudga hukmning qarori kuchga kirib, sud ko'rib buni aybdor deb topmagungacha ishdan bo'shatib turish kerak bo'lmagan sobiq ichki ishlar xodimini ish holati bo'yicha sizni yollashganda shunday qilib tushunish kerakmi? Boshida yerayotgan buni hech kim nima o'qimagan shekilli bu bilmaydi shekilli deb o'ylashganda qo'rqitmoqchi bo'lishdi. Bu narsani biz jamoatchilik uyushtirilgan ko'rsatma deyiladi. Bunaqangi holatlar azaldan, bunaqangi holatlar azaldan juda ko'pchilik oldinlari quruq tuhmat bilan qamalib ketgan. Demak, aynan o'sha eski sarqitlik tizimidagi, sarqit tizimda bo'lib o'tgan holatlarda siz orqali qilib ko'rishga harakat qilishgan. Qilishyapti hali ham. Men aynan mana shu video murojaatda o'zingizni xohishingiz bilan beryapsizmi? Albatta. Bu narsani tegishli organlarga yetkazishimga, ijtimoiy tarmoqlarga yoritishimga hamda siz tomonidan taqdim etilgan audio yozishmalarni ijtimoiy tarmoqlarga chiqarishimga e'tirozingiz yo'qmi, bormi? Yo'q, e'tirozim yo'q. E'tirozingiz yo'q-a? Men o'zim dobrovolno beraman, hammasini siz. O'zingiz dobrovolno berdingiz. Tushunarli. Rahmat sizga. Antikorrupsiya.